Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, Dabinur korxonasidan bitta oltitalik mokrimiz Samarqand shahriga доставка joylar. Oynalar eng full variantda, кальян oyna, stoltada qo'shimcha stollari bor. Bunimizga tagi har bittasiga подушка ni tekinga qo'shib beriladi stulga. Bunimizga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Issiqda qolib ketsa ham rezinalar erib, sassibi chiqarmaydi. Qishda sovuqda ham rezinalar yonib, ajrab ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Stulni tagida ham kreslolar bor. Stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kmaydi. Asosiysi, xuddi o'sha kreslolar ushlaydi. Va mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun barcha mahsulotlarimiz tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan bo'ladi. Va oynamizga har bittasi vakuumlar, oynamiz o'ngga chapga surilmaydi, 100% garantiya beriladi. Bu videomizga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda manzilingizgacha yetkazib beriladi. Har xil ranglardan bor, inshaalloh O'zbekiston bo'yicha tekinga yetkazib beriladi har bittasini. Bu мокрый rang, to'rttalik, oltita, sakkizta, 10ta, 12talik istaganingizdan tayyorlab beraveramiz. Bu Xitoy сырьё bo'lgan, bularga 5 yil garantiya beramiz va 3 yil servis xizmati bepul. Issiqda qolib ketsa ham rezinalar erib, sassibi chiqarmaydi. Oynalar eng full variantda, кальян oyna bor, chetlari ham o'ldirilgan. Stol tagida qo'shimcha stol ham bor va плюс tagiga подушка sini tekinga qo'shib beriladi. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun barchasi tabiiy nur brend asosida chiqadi. To'qilishiga ham e'tibor berasizlar. Misol, birorta bola pichoq michoqda qirqib yuboradigan bo'lsa ham, mana shu uzib yuboradigan bo'lsa, keyingi kreslo ushlab qolaveradi, ya'ni titilib ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Плюс yana bitta tarafi, stulimizni tagida kreslari bor mana. Ya'ni stulga o'tirganingizda shu joyga rezinalar cho'kmaydi. Asosiy, xuddi mana shu kreslo ushlab qoladi. Temir, ya'ni temirlarga ham kreslo sepganmiz. Yomg'ir karcham yuvgan taqdiringizda ham 100% zanglar chiqmaydi. Stulimiz tagida esa tuyoqlari ham bor. Bizda tuxum kechalar ham bor. Bularimizni tagida общий bitta bo'ladi. Ikkala yoni suyangich, orqada bolishlarigacha bor. Bularimizni ham Xitoy сырьё, bularga ham 5 yil garantiya beramiz. Temirlar o'ta qalin va краска lari порошковый краска. Ko'pchilik 150, 200 kilo garantiya bersa, biz bularimizga 400 kiloga garantiya beriladi.